Muhabbat ne desem ko'ngil ardog'im. Degan qo'shiqni she'rni aytadigan bo'lsam, egasi urushmasmikan ha? Assalomu alaykum, efirda Akula Kulfarmatsion dasturi. Mikrofon qarshisida yana sevimli boshlovchingiz. Vaziyat tinchiguncha Nodirbek Hayitov. Biz boshladik. Hamma o'zicha haq. Haqiqat esa hayron. Maktabda siz birinchi partada o'tirgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan a'lochi bo'lgansiz. Yoki bu ispas bo'lgan. Diqqat, diqqat. Hozirgi kunda UFC MMA jang san'ati konsert zallarida bo'layotgan emish. Bu qanday bo'layotgani sizga ham qiziqmi? Unda diqqat bilan hozirgi lavhamizni kuzating. Marhamat. Stop. Stop, stop. O'zingnikini ayt, o'zingni qo'shiqlaringdan ayt. To'xtanglar-da. Kim gapirdi hozir? Mana bu gapirdi. Men aytdim unga necha marta, gapirma dedim. Biz oilaviy muxlismiz sizga. Oilam bilan degin? Oilaviy keldik biz. Oilaviy kelgansan, bir o'zing o'tiribsan-ku. Aa, xarakteringiz yoqmadi, oilam chiqib ketdi. Men lekin oxirigacha muxlismiz. Qaysi shoqni solding? Yo, svet yoqinglar-da, men betini ko'ray. Qachon bir madaniyatni o'tirasizlar sizlar, ha? Ha, men aytdim, xarakteri yomon deb. Konsert ko'rgan kelganmiz. Kecha bittasini so'kib urushuvdim, kamlik qildimi? Endi bugun yomon qilaman endi. Kim gapirdi? Tur o'rningdan. Mana shu. Mana shu gap. Konsert tashlab ketdim. Chiq bu yoqqa. Chiq. Bo'ldi, bo'ldi. Chiq dedim. Ning lekin. Men baloga qoling, mana ko'rasan-da. Meni aytdingiz. Men senga aytdim, baqirma dedim. Hozir 4 ta shuni aytaman, chiqaman, ketaman. Ko'rasanlar keyin biletlaringga. Quyib. Mana boshlandi. Yaqki. Mana baqirasan. Bu yoqqa. Yaqki. Kerakmi senga, ha? Nega baqirasan? Ko'lmasin. Voy jinni bu sana. Ko'rmadim. Yaqinroq ko'r. Yaqinroq ko'r. Bir tenga qimmat sanasan. Shunaqa bo'ladimi? Nima qilganing bu? Tur o'rningdan. Tur joyingdan. Tur. Bunaqasini ko'rmagan. Voy ahmoq shu san'atkor bo'lsa ahmoq. Nikorga aytdim yil bilan. Voy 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 voy. Odamlarim ahmoq. Syomka qilib turibdi. Ketvorsa bo'ladi-ku. Voy jinnimi bu? O'z yuzimaga turib ketmayapsiz. Voy. Men turib ketardim. Qo'shiqlarini yaxshi ko'raman-da. Qaray qanaq chiroyli qo'shiq aytadi. Konsert madaniyatini masalla ko'rgataman ha. Ajoyishimiz. Biletini qimmat qilib qo'yganman-da. O'zi necha pulga oldingiz biletni? Ha? Biletni necha? 150 ming oldim. Ha, bo'ldi. 150 mingni ko'rib oldingiz. Ketaversangiz bo'ladi. Yo'q, ketmayman-e. Bu akani sahnaga emas, MMA'ga tashlash kerak ekan Habib bilan. Voy, to'g'ri aytasiz. Ha, to'g'ri aytasiz. Konsertda o'tirishmadan ko'rsataman senga. Voy! Ko'rsataman senga. Mana! Mana! Manga qara, bu senga inangni uymas, tushundingmi? Bu konsert zali, tushundingmi? O'ziga kelgan gapni gapiravermaydi. Burni borib boshqa konsertlar qilasan, tushundingmi? Bunaqa men erta bugun telegramlarda aylanib ketadi, hamma ko'radi. Aylansa, aylansin, tushundingmi? He, menga qara, menga qara, it. Kechiring. Dabdalangni chiqardim, mashina qilib urardim, lekin men san'atkorman. Mana og'rimga to'g'ri kelmaydi, tushundingmi? Mana san'at saroyi ham bo'sh turibdi. Nimaga bilet yo'q deydi bular? Bularning bileti tashkilotga o'tkazilgan, odamlar kelmagan. Haqiqiy muxlislari kelibdi bugun, qara. Ana muxlis, ana. Voy, qo'lini sindirib qo'ydi. Ana shunday bo'lib qoldi muxlis. Qo'qirasan. Kirmay har bolaga. Voy, jigarim tutilib ketdi, qo'yib yuboring. Ketdi bizani. Voy. Maytaman, sanlar eshitasanlar. Kirib. Tushunarlimi? Eshitasan. 400 mingga bilet olib, kaltaga eshitsin bilet olganmidim. Ha, azizlar, hozirgi kunda san'atkorlarimiz ko'p qirrali bo'lishlari kerak. Har xil holat bo'lishi mumkin ko'cha-kuyda. Demak, biz davom etamiz. Azizlar, oyoqning bosh barmog'i bosh og'rig'iga qanday aloqasi bor? Bu savol sizni ham qiziqtirayotgan bo'lsa, unda hozirgi lavhamizni ko'rib, batafsil javob topamiz. Marhamat. Qanday go'zal bolam bir qara. Qanday go'zal bolam bir qara. Keling, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani keling, marhamat.
Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Sog'liqingiz yaxshimi? Omonmisiz? Yaxshi. O'zingiz charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Huzurimsiz. Rahmat. Yaxshi. Nima, hushingizdan ketay deb qolyapsiz? Hushimdan ketayotganim yo'q. Holatim shu. Boshim og'riydi meni. Boshingiz? Boshim og'riydi. A bitta sitramoy ching tuzalib ketasiz. Yo, 12 yildan beri boshim og'riydi, doktor. 12 yildan beri bu dard meni ado qildi. Tinimsiz. Tinimsiz. Bormagan joyim qolmadi, ko'rsatmagan tabibim qolmadi. Folbinga ham bordim, eskilik kiyim qaratdim, bordim. Ne allam balo klinikalarga bordim. Tipratkanni go'shini yedida, uni yedim. Tumsoqni suvidan ichdim, ko'rshapalakni sutidan ichdida, undan ichdim. Tuyani urkashini junini qaynatib kuniga 3 mahal ichasan dedi, uni ham qildim. Ilonni po'stini talqon qilib har kuni och qoringa yeyurdim. Boshim og'riq qolmadi. Foydasi bo'lmadi. Foydasi bo'lmadi. Voy boshim. Olmaxonnikidan ham yedingizmi? Olmaxonni o'zini yedim. Qimagan ish qolmabdi-da. 12 yildan beri. Xo'p, unday bo'lsa sizni bitta tekshiramiz. Qani yoting qani ko'raylik sizni. Tekshiramiz. Uf. Voy boshim, doktor yordam bering, jonimga tegdi. Oyoq kiyimingizni yechib chiqing. Oyoq kiyimni yechib chiqing. Voy boshim. 12 yil bo'ldi dedingiz, ha? 12 yildan beri shu bosh og'riq qiynaydi meni. 12 yil tak. Og'riyapti, ha, boshingiz? Ha, og'riyapti. Endichi. Bor, ha? Og'riyapti. Sezdingizmi? Bo'lmasa qarang, bunday qilamiz. Mana qarang. Mana qarang. Endichi. Yo'q. Endichi. Yo'q. Endichi. Organizmni ko'ryapman, lekin udaringizni sezmayapman. Ha, faqat og'riqni sezyapsiz, ha? Bosh ko'rilganini sezmayapsiz, ha? Yo'q. Xo'p, mana shu ko'krak qafaslaringizda og'riq bormi? Og'riq bormi? Yo'q, yo'q, bu yoqda og'riq yo'q. Endichi. Ozgina. Ozgina, ha? Xo'p, mana bu yerlarda-chi? Mana bu yerlarda. Yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Xo'p, xo'p. Oyog'ingizni bunday qiling-chi. Bunday, bunday. Buking, buking, buking. Qani-qani. Oh, boshim. Eh, tushunarli. Ular sezilmayapti, doktor. Sezilmaydi, ha? Boshim. Qan, oyog'izimni ko'taring. Boshim. Ko'taring. Bo'ldi, tushunarli. Oyog'sining bu yoqqa. Xullas, siz boshim. Mani kasalim ekansiz. Siz aniq to'chin adresga kelibsiz. Hamma doktorlar shu meni kasalimsiz deydi. Yo'q, meniki to'chni. Siz menga kelibsiz, aniq joyga kelibsiz, aka. Ha. Aka, men qarang. Men buni sababini topdim. O'sha nima yegan bo'lsiz, shu paytgacha yegansiz. Ta'sir qilmagan. Ha, shunday doktor. Endi buni hammasi sababi, aka. Mana bu barmoqlarda, ha. Barmoqlardan ikkita bosh barmog'ingizni aka kesamiz. Bosh barmog'im nima? Men Xitoy tabobatini ham o'qiganman. Ana yurgan paytingizda boshingiz luq-luq qilib og'riydimi? Og'riydi, og'riydi. Ha, yashang. Hamma narsa o'sha nervdan boshlanadi. Oyoqda uchidan miyaga beryapti-da hozir. O'sha yerdan kelyapti og'riq. Ha, miyaga beryapti. Shuncha joydan shuncha joyga. Boradi. Asosiy nerv tochkalari shu barmoqda uchida. Shunga menga qarang, agar bundan keyin boshingiz og'rimasin desangiz, ikkita barmoqni shunday kesamiz, sizga xalaqit qilmaydi, yurishingizga, turishingizga xalaqit qilmaydi. Shunday kesamiz bo'ldi. Ikkita oyoq masakanki, ikkita barmoqni mayli kesing. Kesamiz, tashlaymiz. Kesing, mayli, faqat boshim og'ridan qutulsam bo'ldi. Bo'ldi, qutulasiz. Yuring. Faqat yordam qilsangiz bo'ldi. Operatsiyaga tayyorlaylik. Sirasi 15 minutda turib ketasiz. 15 minutda. Yuring. Hech narsa bo'lmaydi. Lazerdan nima qilamiz? Qon ham chiqmaydi. Doktor. Bitta bemorda. 7 ta tabibni haqqi bor deydi. Siz 770-chi tabibimsiz. 770. Nima bo'ldi? Zo'r zalatoy nomer ekanda. Ha. Yana 7-tasiga borganingizda 770-chi bo'lardim. Qimmat doktor bo'lib ketaydimda. Nima bo'lsa ham sizdan shifo topsam bo'ldi. Qani, yuring, yuring. Kiring. Assalomu alaykum doktor. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Salomat bo'lsiz. Yaxshimi? Odamning boshi og'rimasa bor-ku. Hayot boshqa bo'lib ketay ekan. Og'rimayaptimi? Zo'rmi? Oyoqdan ishlar sezilmayaptimi? Qarang, barmog'im yo'qligi bilmaydi. Bosh yorilsa, do'ppini tagida, nas kertilsa, patiganichida bilmaydiganday, barmog'im yo'qligi ham patiganichida bilmaydi. O'rmayapti. Yo'q. Qani bitta-bitta kalla qo'ying. Ha. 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 Hey, doktor. Bo'ldimi? A, men aytdim-ku. Yengil, 19 yoshda his qilyapman o'zimni. Mana, o'rmayaptimi? Yo'q. Zo'r. Bosh og'rigani bilmayapsiz. Vabshe. Gap yo'q. Sizga tuzalganingiz bilan tabriklayman. Omon bo'ling. Endi kimni bosh og'risa sizni oldingizga jo'nataman. Jo'nating. Oyog'ini desiz, oyog'ini kestiramiz. Bo'ldi, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xursand bo'ldim so'raganingizdan. Chiroqchingizdan bir tandir yeymiz. Ketdik. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.
O'z uchun yashang endi. O'zingizga qarang, yaxshi kiyining. Omon bo'ling. Zo'r-zo'r kiyinib, mazza qilib yashab yuring. Hayot to'rkilik, hayotdan bahra oling, yayrab yashang. Omon bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Ana, bosh og'rib keladi. Assalomu alaykum, doktor, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, salomatsiz, charchamayapsiz, uzumsiz. Sizni hamma maqtadi. Yaxshi doktor deb shu har kuni boshim og'riydi, azob beradi, og'riq qolmayapti-da. Qancha bo'ldi boshlanganiga? Shu 6 yildan beri og'riydi-da. 6 yildan beri bosh og'riydi-a? O'shanga kelishga bir yurak betlamayotgandi, keldim endi bugun oldingizga. Bosh barmog'ingiz butunmi? Butun, butun. Yo, bo'lmas, oyoqdiki. Oyoqdikimi? U ham butun. Butun-a oyog'ingiz. Bo'lmasa yuring. Qayerga doktor? Davolaymiz, yuring. Hozir boshlaysizmi? Ye, doktor Faust deydi mana. Ha. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Salomatsiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Odam hayotga bir marta keladi aka, bilasizmi? Tanishmaymiz aka. Biz tanishmas aka, menga hamma qadrdon akajon. Endi bilasizmi? Xursandman. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Xursandchiligimga siz ham sheriksiz. Shundoq chiqdimda yangi kiyim olaman dedim. Kasb ishimlarni zo'ridan tiktiraman dedim. Ko'ylaklarda zo'ridan. Oxirgi modasini matcha bo'lib yuraman aka. Konsertlarga kiyib boraman ko'ylaklarda aka. Mana aka. Zo'ridan. Mana har xil kiyimlarimiz bor. Bularni qo'ying, tishingizni kavogda asar o'rganlardan eng zo'rlardan. Oylarga atalganda murka. Pulini o'ylamang aka, pulini. Pullar ha? Puldan qizg'anishar aka. Nimalaringiz bor aka? Mana materiallarni tanlaysiz, mana har xil materiallarimiz bor mana. Xo'p. Mana. Mana bu italyanski. Xo'p. Qimmatroq turadi. Xo'p. Mana bu turetski. Mana Namanga o'zimizniki. Namanganni qo'ying. To'xtab turing, mana bu Xitoy. Mana bu Germaniyadan kelgan. Xo'p. Mana bu fransuzki. Qaysi biri? Hozir mana buni ko'pchilik kiyyapti mana. Yaponskimi bu? Ha, shundan kiyyapti. Bo'ldi, ana shundan. Ha, yo'q. Eng zo'ri shumi? Yo'q. Ha, yo'qlar shundan zakaz qilyapti. Bo'ldi, shundan aka. Sizga qanaqa duvoyka, troyka, qanaqa gaz uchun? Bizga pityorka bo'lsa ham farqi yo'q aka. Mana shu narsa. Xuddi shundan. Mana ko'rdinglar? Mana mana material. Ko'rdik, ko'rdik. Bo'ldi, bo'ldi-ki beramiz. Mana shogirdlarga aytib qo'ydik, sizga haligi aka sizga qachongacha tayyor bo'lish kerak? Menga 3 kunda tayyor bo'lsa juda ham xursand bo'laman. Shunday razmerlarni olib olay, choponni yeching. Oxirgi modami ish qildi. Oxirgi moda. Kiysam hamma havas qiladimi? Bo'ldi akajon, shundan bo'lsin. Aka, kiyin oyog'ingizga tufli. Klassik. Tuflini bilasizmi qanaqa asosda? Krokodil terisidan bormi? Krokodil terisi? Bor, bor, bor. Bo'ldi aka. Bor o'shanda. Sizning razmeringiz 42. Yo'q aka, razmerim 40. Ha? 40-chi razmer. Aka, 42 razmeringiz. Men bilan tortishmang. 20 yildan beri shu sohada ishlayman. Aka, men 12 yildan beri 40-chi razmer kiyaman aka. Aka, oyoq tuflim 40. 43 kiyishingiz mumkin, lekin 40 kiymas, toshni 42 kiyas. Aka, ko'rgan biladimi, o'rgan biladimi? Men o'zim bilaman aka, 40 kiyaman aka, 40. Aka, shu sizga savolda, 12 yildan beri kiyaman deyapsiz. 12 yildan beri. Hech qanaqa bir kasalliklar bezovta qilmaydimi? Qanaqa masalan? Tuflingizni kiygan paytingiz bir qattiq boshingiz og'rib, hech narsa yoqmagan paytlar bo'lmaganmi sizda? Bosh og'riqmi? Ha, oyoq kiyim qisgandan keyin yomon bosh og'riydi. Voy doktor! Ha, kasalni o'sal qildi. Bizda keyingi xabar. Bolaligimda ishing bo'lmasin, ishing bo'lmasin, ishing bo'lmasin deyverishganidan qarang, 36 ga kirib hali ham ishsiz yuribman. O'shalarda ayt. Hozirgi kunda o'ta aqlli taksistlar ko'payib ketdi. Ular aqlni qayerdan olishgan desam, ikkita institutni tugatishgan ekan. Marhamat, bizda hozirgi lavhamiz aqlli magistr haydovchilar haqida. Ko'ramiz. Qayoqqa singlim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chorsuga? Ha. Bo'ldi, o'tiring. Obor qo'yaman. Abak aziz ochib yuborasizmi? Yo'q, haligi bagajda metan bor-da, salonga qo'yavering. Ha, singlim, salomat bo'ling. Chorsuga ketyapman deng. Chorsuga. Ha, salomat bo'ling. Abu yolg'iz boshingiz bilan shuncha sumkalarni ko'tarib,
yürüyüş hem özü doğrusu osonmas. Yolg'iz ayolga hamisha qiyin bo'lib kelgan. Yolg'izligim qayerdan bildingiz? Ana qo'lingiz yaqinda ajrashgansiz. Ko'p bo'lmagan. A qo'lingizda hali uzukni izi ham turibdi-ku. Qayerdan bilasizmi bunaqa narsalarni? Men ko'p narsani bilaman-da singlim. Hamma narsani bilaman men. Taksichilar hamma narsani biladi. Ota-onangiz uyda emas, siz o'zingizda yashar ekansiz. O'zingizga alohida uy qilib bergan ekan eringiz. Buni qayerdan bildingiz? A, ota-onasini uyda yurgan, yashagan ayol haligi buncha sumkalar bilan yurmaydi-da singlim. Sababi u yoqda aka-ukalaringiz bor, uni bola-chaqalari bor. U bu narsa ko'tarib borsangiz, ular menga ber, menga ber deb janjal qiladi. Shuning uchun sizni men bildim, alohida yashaysiz. Siz juda ko'p narsalarni biladigan odamga o'xshaysiz, a? Ha, endi menga qarang singlim. Gapni eshitingda. Odamlarning narsasi yo'qolsa, folbinga boradi. Qaysi boshliq qancha pora oladi, qancha nima qilyapti, qayerda qanaqa chaplari bor, uni bilmoqchi bo'lsangiz, tergovchiga borishingiz kerak. A qaysi artist ajrashdi, qaysi unisi bilan yurib ketdi, to'yga qanchaga chiqadi, to'yni tashab ketgan, to'yga bormagan degan xabarlarni bilmoqchi bo'lsangiz, blogerga uchraysiz. Mana shu narsalarda hammasini bilmoqchi bo'lsangiz, mana taksidan so'raysiz-da. Tovba qildim. Bu qo'lingizdagi tilla taqinchoqlarga qaraganda siz birovga ikkinchi xotin ham bo'lib tegishga ulguribsiz. Noto'g'ri tushunmang. To'xtating mashinani, tushib qolaman. Yo, singlim, siz asabiylashmang. Men tashayman, to'xtayman, tashayman. Abar shart emas. Ha, to'xtang, bir chetroq bu yerda mumkin emas. Shtrafga tortadi meni, singlim. To'xtating mashinani, tushib qolaman. Yo, to'xtang, tushib etib qo'yaman. Pulus shart emas, singlim. Asabiylashmang faqat. Uzr xafa qilgan bo'lsam lekin. To'xtating, shu yerda tushib qolaman. Obbo. A singlim, sizni xafa qiladigan gap gapirmadim-ku. Nimamcha jahlingiz burningiz uchida turadi. Ey singlim. Hop. Mana mana narsalaringizni ham oling, sumkangiz. Mana buni xop ketdi. Yomon, yomon deysizlar. Mana xop ketgan narsalaringizni beryapsiz-ku. Odam adashadi endi bitta ikkita narsalarga. Ha, tashxisga adashdingizmi deyman? Ha, aka, shu bittasiga adashdim-da. Hali yangisiz-da, xudo xolasi o'rganib ketasiz. Ha, endi yangi biz aka. Bo'ldi, oq yo'l sizga. O'zim yetkazib qo'yaman manziliga. Manziliga yetkazib qo'yaman deyman. Ha, bo'pti. Adashmang, injiq ekan. Xo'p, xo'p, oq yo'l, oq yo'l. Xo'sh. Singlim, yo'l bo'lsin. Qaysi tomonga? Olib qo'yaveramiz. Demak, taksichilik qoidasi degan joyga yangilik yozib qo'yishimiz kerak ekan. Xo'p. Hamma tilla taqinchoq taqqan ayollar ham ikkinchi xotin bo'lmasligi mumkin. Adashma. Birinchi xotinga ko'p narsa beradi. Xo'p. Ha, demak buni erini ikkinchi xotini chiroyliroq bo'lgan. O'zi ham yomon emas ekan, nimaga ajrashgan ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bodomzorga. Bodomzor, o'tiring aka. Xo'p. Hey, obbo. Ko'zga qarab foydasiz bo'lmaydimi? Yo, aka, men ko'zimga qarayapman aka. To'g'ri tushuning, mana yo'lchilar ham ey. Chuqurni qarangda. Hech kim bizada to'g'ri ishlamaydi, shular ham normal ishlamaydi. Qancha chuqur bo'lsa, ular shuncha sharoit qilaveradi bor-ku. Hamma pul cho'ntakka ketaveradi, ey. Ey, qarang, qancha chuqur ko'p bo'lsa, soqqa shuncha zo'r bo'ladi aka. Chesni bo'lmagandan keyin hammasi shunaqa bo'ladi aka. Bizada o'zi bor-ku, hech kim chesni ishlamaydi. İşte halol pokiza qilmaydi. Mana atrof muhit qarang. Yomon, rasvo bo'layotganini qarang-da aka.
Obodonlashtirib tozalaydi buni. Obodonlashtiram yaxshi ishlamayapti-da, qarang. Hamma yoq bar, qazon, paket, bakalashka, hamma yoq rasvo bo'yotdi. Obodonlashtirish borki, odamni o'zidan boshlanadi. Mana bu shaharda hamma simishkani pochog'ini ham otadi, bakalashkani ham otadi, salfetkani ham otadi. Unda nima qilsin ular? Yo'q, komissiya keladi, shular o'sha yoq tozalayotgan bo'lsa kerak bor-ku. Menga qarang. U hamma baloni biladigan bir bilimdon, intelligentli odamga o'xshaysiz, bir o'qimishli odamga o'xshaysiz. O'qiganman aka. Qayerda o'qigan? Diplom bor, qizil diplom. Prosta haligi oylik kamligi uchun men bu ishga o'tib olganman, akajon. Gapirishlar xuddi hokimiyatda ishlaydigan odamlarda gapirasiz, hammasini bilasiz. Aka. Hali ham men yangiman. Siz eski taksilarga o'tirsangiz, ilgari hokim bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylaysiz, bor-ku. Ha, menga qarang. Bitta narsaga juda qiziqdim-da. Nimaga? Hamma baloni biladigandek gapirasiz. Xato ham qilasizlarmi, adashasizlarmi? Yo, endi har kun adash bo'ladi. Beayb Parvardigor aka. Ha. Vanga emasmiz-ku. Ha. Adashib, xato gapirib bir klientni oldida yo'lovchini olta sharmanda bo'lib uyalib qolganingiz nima foydasi bor? Aka, sharmanda bo'lish muammo emas. Zerikish muammo. Shu gapirib-gapirib ketaveramiz-da aka biz. Zerikmaslik uchun. Mijozda zerikmasin deb gapirib ketamiz biz. Klientlar aytadiki, taksilar gapirmasa biz zerikmaymiz deydi. Ana yerda aka red bo'layapti. Ha, ko'rdim. Ha, o'sha yerda agar mobodo departament to'xtatib qolsa aka, meni tog'am bo'lib bering aka. Tog'a? Nima uchun? Yo'q, sabab aka hujjatlar joyida emas-da. Hujjat joyida emas. Ha, aka. Litsenziyam yo'q. Patent olmaganman aka. Shu uchun aka, iltimos. Bizada o'zi to'g'ri ishlamaydi hech kim. Ha. Hamma o'zining ishini qilmaydi-da. Halol pokiza ishlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, jiyan, bo'ldi, tog'ayman. Qo'rqma, hayda. Aka, gayi ham turibdi ekan. Ha, paravang bormi? Yo'q, paravang bor aka. Xushur bo'lasiz, tezlikni oshiramiz aka. Qochamiz aka hozir. Ha, nimaga qochasan paravang bo'lsa? Aka, bular meni qidiruvga bergan. Men rozistdagi odamman. Ana u to'xtamay qochib ketuvdim aka. Ha, nimaga to'xtamaysan? Gayi to'xtatgandan keyin to'xtash kerak. Aka, ichgan edim-da. İçib rulga o'tirdingmisan? Ha, ichib o'tirdim aka. Hozir ham ichmaganmisan, ish qilib? Yo'q. İçib o'tirsang, rulga palakat qilsib, odam podam urib yorsang nima bo'ladi? Ana shuda palakat bo'lib, odam urib yorgandim, shu uchun to'xtamay bosdim-da, akajon. Odam urib yording? Ha, aka. Toza bir palakat bo'lar ekansak, bitayin. Unaqa demang, Of! Ataylar tasaysanmi, yamaga? Ataylar emas, odamlar ishini to'g'ri qilmaydi. Yamalarni qarang, chuqurlarni qarang. Pullarni cho'ntakka urguncha, ana shu bitikni yamalarga ursa bo'ladi-ku. Sen odamlarni qo'yda, to'xtamalarga. Ha? Odamlar ishini qilmaydi, odamlar ishini qilmaydi desan, o'zing dokumentlaringni to'g'rilab qo'ysang bo'lmaydimi? Qanaqa taksisisan? Aka! Aka, yarim yilgacha kelis, pulini bering. Yarim pulini? Dokumentingni to'liq qilsang, to'liq pulni olasan. Taksichilik qoidalari. Xo'p. Mashinaga o'tirgan odamni hammasi ham yaxshi bo'lavermaydi. Orasida quloqlari ham bo'lishi mumkin. Ehtiyot bo'lib gapir. Ha. Shu kuni bilan nasiyaga ishladim. Bilmaganni so'rab o'rgangan olim. Bilmaganni orlanib so'ramagan o'ziga zolim. Ba'zi bir taksilar bilsa bilmasa gapiraveradi. Bizda keyingi xabar. Elbek Shukurov, boshlovchi, qiziqchi, showmen, to'y va marosimlar uchun 91lik 529 0101. Bo'ldim Elbek, bosh akulaga chiqmaysan endi. Biz davom etamiz. Bora olib 7,5 yil o'tirib, rosa charchoqlarni, xordiqlarni chiqarib kelgan amaldor bilan katta intervyu tayyorladik. Marhamat, diqqat bilan ko'ramiz. Sinishimni sog'indi kimlar? Yonishimni sog'indi kimlar? O'tirishimni sog'inganlar bor, yo'bib ketishimni sog'indi kimlar? Avvalambor assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Akula ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Azizlar, biz bugun bir jiddiy mavzuga qo'l urganmiz. Hozir biz ko'p yillar o'tirib chiqqan Nodirbek Hayitov bilan nima uchun boshliqlar o'tiradi degan mavzusida suhbat qilamiz. Bugungi suhbatimiz juda ham jiddiy bo'ladi.
Har kim ki vafa qilsa, vafa topqusidir. Har kim ki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz. Har kim ki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Azizlar, bugungi suhbatimizni diqqat bilan kuzatinglar. Suhbatni men hozir to'g'ridan-to'g'ri Nodirbek Haytovni mana dala hovlisidan, ya'ni dachadan olyapman. Mana ko'rsating, ko'rsating, manzaralarni ko'rsating. Ko'rsating. Mana. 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 Nodirbek Haytovning dargohi shunchalik kengki mana sevishganlarga ham joy bo'ladi. Shu darajada. Hozir o'sha odam bilan suhbat qilamiz. Juda ham mashhur odam. Endi bir ayrim sabablar bilan o'tirib qolgan, o'tirganligi haqida suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Sog'lik, kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r, rahmat. Biz siz bilan suhbat qilgani keldik. Suhbat qilgani? Tushunmadim sizlar. Qaysi kanaldan sizlar? Biz Akula ko'rsatuvidan tashrif buyurdik. Akula ko'rsatuvidan. Ha. Podpischilaring qancha? 3600 ta. 3600 ta? Men qara, normalni podpischik bor kanallar kelib, mendan intervyu olsin, tushunarlimi? Nima meni ozgina pora olgan deb o'ylayapsizlarmi? Men normalni joylarda yo'q qilganman, tushunyapsanmi? Qancha joylarda yo'rganman. Ana u kuni elektroshok bir narsa degan kanal kelib, uyimga kirib ich kiyimlaringizni olib ketdi. Betam qolmabdi sizlarda. O'shanga nomingiz chiqqan uchun keldik. Nomim chiqqan. Nima suhbat? Ha, shu siz bilan suhbat qilmoqchimiz. Ozroq surilasizmi yo yurib gaplashamizmi, nima deysiz? Bog'laringizni tomosha qilib. Shuningcha meni hech kim surmaganda o'tir. Endi shuncha yil o'tirib qolganmanda, o'tirish ko'rgan qolganmanda. O'tirib qolgan. Bog'lasangiz yurib gaplashamiz. Yo'q, yo'q, yoqmaydi yurishmanga. Charchamayapsizmi o'zingiz? Sog'lik, kayfiyatingiz yaxshimi? Qachon chiqib keldingiz? 3 kun bo'ldi. Ha, bugungi suhbatimiz mana kameralarga qarab bemalol gapiraverasiz. Sizdan savollarni so'raymiz. Sen kelgandan keyin javob beraverasiz. Yaxshi cho'milib kelganmiding o'zing? To'g'ridan to'g'ri javoblarni beraverasiz. Endi men ko'pchilik bilan yuraman. Operatorlarimni ko'ryapsiz, pashshalar shunaqasiga quvib kelganmiz. Tasavvur qila olmaysiz. Sizga savol beramiz. Birinchi savolimiz shundan iboratki, Nodirbek Haytov, sizni juda ham nomingiz ulug'. Mana shu nima sababdan o'tirib chiqdingiz? Pora bilan? Ha? Pora? Ha, men bitta narsani tushunmaymanda. Nima uchun mana shu boshliqlar haqida odamlar bir noto'g'ri tushunchaga ega? Nima uchun ular o'zi pora oladi? Pora nima o'zi? O'sha savolga bizga javob bersangiz. Endi men qarang, ukajon. Otingiz nima edi? Elbek Shukurov deydi meni. Elbek Shukurov. Aha. Men qarang, o'zi xalq to'g'risida azaldan qop kelayotgan noto'g'ri ma'lumot bor-da o'zi boshliqlar to'g'risida. Noto'g'ri ma'lumot bor. Aha. Ular pora oladi, yeydi, yotadi, mazza qilib, kayf sapo qilib yuradi. Porani o'zidan o'zi olmaydi. Endi bilasan ukajon. Ha. Porani har kim har xil maqsadda oladi. Kimdir ikkinchi xotin olmoqchi bo'ladi. Yana kimdir uchastkalar qilmoqchi bo'ladi. Yana kimdir chet ellarga ketmoqchi bo'ladi. Endi qochib ketadi. Qochib ketmaydi-yu, chet ellarga ketadi. Dam olgani. Dam olgani ketadi. O'sha yoqqa ketadi. Nima uchun shu chet elga ketib ko'pchiligi qaytib kelmaydi? Endi pulni hammasini ishlatolmaydi-da. Bu pulni bu pullar xiyonat yo'llar bilan kelgan-ku. Endi halol yo'l bilan topilmagan. Endi shuni bola chaqamga sarflamay, shu o'zimiznikilarga kasr urmasin deb chet ellarga ketadi. Ha, xo'p, nima uchun qaytib kelmaydi? A, tugatolmaydi-da. Shu uchun o'sha yerda qolib ketayotganlar ham bor. Ha, tugatganlar qaytib keladi, yana kelib soqqani qilaveradi. Ha, bu gapingiz bilan guruch kurmaksiz bo'lmaydi demoqchisiz. Ana. Shu uchun. Ba'zilar yana borki, ular ikkinchi xotin oladi. İkinci xotin olish uchun pora oladi. İkinci xotin olish uchun. Ha, shunda ham olaversa bo'lmaydimi? Yo'q, sabab borku mana qara. Qanaqa boshliq ikkinchi xotin oladi? Sababi ko'p boshliqlarni kotibasi xunuk bo'ladi. Ayollar janjal qiladi. Janjal qilib, xunuk kotib olib yuring, yoningizga xunuk kotib olib yuring deydi. Keyin yonidagi kotiba xunuk bo'lgandan keyin majbur bo'ladi ikkinchi xotin olishga. Shuning uchun ayollarimizdan iltimos qilaman men. Eriklarda oldida chiroyli kotibalar yursin. Boshliq bo'lgandan keyin ras. Ha. Mana ko'rdinglarmi? Yana bir sababi porani yana uchastkalar qilishni niyat qiladi. Bitta qiladi, kimdir ikkita qiladi, kimdir uchta qiladi. Nima uchun bitta uchastka qilsa bo'lmaydimi? Yo'q-da, men qarang, bo'lmaydi. Sababi u poradan olgan pullarni bankka qo'yib bo'lmaydi. Tekshir, boshqa narsalar bo'ladi. Tushunarlimi? Keyin u olingan pullar bitta uyga sig'maydi. Shuning uchun 4 ta 5 talab uy qiladi. Shu uchun. Nima uchun ba'zilar qo'lga tushadi? Ba'zilar qo'lga tushadi?
atay tushadi. Yo'g'i? Ana shuncha pul topib kelsa ham boshqa qilsa ham, xotini ming'ir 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 maz bizim qotirgani qotirganda, ana shu xotinlardan dam olish uchun ko'pchilik qamaladi. Ha, shu o'rinda menga bitta latifa kelib qoldi. Bo'lgan voqeada mavzumizga mosda bittasi qamoqxonadan chiqibdi. Ha. Qamoqxonadan chiqibdi, xotiniga telefon qildi. Soat 11 larda chiqibdi, xotiniga telefon qilib u qamoqxonadan chiqqandan keyin ichki ishlarga borish kerak, ma'lumotnomasini olish kerak, ro'yxatdan o'tib, keyin uyga borish kerak-ku. Soat 5 larga uyga kirib boribdi. Soat 5 lar kirib borsa xotini shuncha paytdan beri qayerda edingiz? Qanaqa odamsiz deb janjal qilsa, bo'pti mayli xotin deb yana qamoqxonaga ketib yubordi. Ana, o'shada o'sha xotin zoti jonga tegib ketadi. U yerda bo'lib-ku, hamma erkaklar. Hamma poraxo'r o'zimizga o'xshagan o'g'ri kazzoblar. O'shalar bilan o'tirib, mazza qilib, suhbat qilib o'tiriladi-da. A xotin 2 oyga bir, 3 oyga bir keladi ko'rgani. O'zi 1 soat, 2 soat unda ham xohlasang kiradi xotin, bo'lmasa kirmaydi. Tushunyapsanmi? U yerda mazzada zo'r. Do'stlar. Do'stlar. Intervyu beryapti. Do'stlar bilan o'sha yerdan erkaklardan boshqacha bo'ladi-da suhbat. Xotinni ming'ir-ming'ir jonga tegib ketadi. Endi mana siz bu sohada stajist katta odamsiz-da. Ancha yillik mehnat faoliyatingiz bor. U yoqda ham ko'p o'tirib chiqdingiz. Endi ichkarida qanday ekan? Qolaqvol, yashash sharoiti. Qamoqmi? Qamoq tinch, sokin, mazza. Asablaringiz dam oladi. Shunday mazza. Siz sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Rahmat. Akula ko'rsatuviga ham qanaqadir bir akula ko'rsatuviga ham tilak istaklaringizni bir bildirib qo'ysangiz. Ha, endi akula ko'rsatuviga nima deyman? Shu akula ko'rsatuvi xushyor bo'lingizlar. Ehtiyot bo'lingizlar. Ko'p pora mora temalarga aralashmangizlar. Tushunarlimi? Ha, endi biz haqiqatni olib chiqamiz. Shuning uchun akula ko'rsatuvi boshqa ko'rsatuvlarda ajralib turadi. Nodirbek qaytib omon bo'lasiz. Sog' bo'ling. Biz davom etamiz. Men dachamda ozgina dam olay. Dachangizda bir sharoit qilib, osh-posh qilib bersangiz, mana operatorlaringiz bilan kelib bir mazza qilib yesak. Yo, endi shu olgan pullarimizni sarflab olganmiz. Yana bir kelasida osh qilib beraman. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Azizlar, mana ko'rdinglar, biz judayam bir katta tumanni, rayonni, shaharni eng katta poraxo'rlaridan biri Nodirbek Hayitov bilan suhbat qildik. Mana pora haqida tushunchani oldinglar. Sizlar o'zingizlarga keraklisini olib, keraksizini ajratib tashlab yuborasizlar. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Sizlar bilan akula ko'rsatuvining ajoyib ijodkorlari, ya'ni boshlovchi Elbek Shurov bo'ldik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Ho'kiz to'ydi, mol to'ydi, sen to'ymading, odamzod. Akalar, kam-kam xo'rid, hamisha xo'rid degan gap bor. Odam ajratish yaxshi ish emas. Pora oldingmi, hammadan ol. Ishini bitirolmayotganlar maqoli. Bahorlarda ochilgan boy chechagim. Yo'llarimga sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib, suyib qoldim. Qo'lim yetmay vaslinga kuyib qoldim. Bahorlarda. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.